Har safar aroq ichganda mana shunisi oxirgisi deb, bu gapiga o'zi ham ishonmaydigan брат larga jo'natib qo'yinglar. Sezon kelib, sezonni kanda qilmasdan har kuni qoqayotgan akalarga videoni yuborib qo'yamiz. Shunday qo'yib olay. Birinchisini ichganimda qizaradi yuzlari, ikkinchisini ichganida suziladi ko'zlari, uchinchisini ichganida o'zgaradi so'zlari, voy to'rtinchisini ichganida yerda yotar o'zlari. Oq aroq, jon aroq, voy kaginang endi sendan nariroq. Oq aroq, jon aroq, akaginang endi sendan nariroq. Kecha borib ichdim aroq, kampirimdan yedim tayoq, uyga bordim yalangoyoq, hamma joyim mamataloq. Oq aroq, jon aroq, akagina endi sendan nariroq. Oq aroq, jon aroq, akagina endi sendan nariroq. Kam kam ichinglar, bu ham zarar.